Tog'larda tulki qolmadi, o'rmonda bo'ri. Hammasi oramizda, bu gap to'ppa to'g'ri. Shaytonga ish qolmadi, qurib qoldi sho'ri. Asli shaytonlarning oramizda zo'ri. Pul topish kerak, vassalom, bo'lsang ham cho'ri. Pul sabab sinib turganda erkak g'ururi. Puli ko'plarga berildi davralar to'ri. Pul bo'lsa bas, hurmat qilindi hatto o'g'ri. Tasbeh sanagan qo'lda pullar sanaldi. Endi bir Xudo bor, bu pul deb ataldi. Har narsa borib oxir pulga taqaldi. Puli ko'plarni taralar yuzidan nuri. O'zingiz o'ylang, sotilmagan nima qoldi? Hatto farzand sotildi, kimdir sotib oldi. Sevgi esa pulga o'ranib yotib oldi. Bu nima, pul kuchimi yoki ishq sururi? Puli ko'plarni taralar yuzidan nuri. Bu nima, pul kuchimi yoki ishq sururi? Tog'larda tulki qolmadi, o'rmonda bo'ri. Hammasi oramizda, bu gap to'ppa to'g'ri. Shaytonga ish qolmadi. Qaysi biri kim o'zini musulmonman debdi, na Allohni tanidi, na tushunib yetdi. Qo'shnisi och qolib, hoji aka hajga ketdi. Haj qilsa bas, go'yoki nurga to'lar go'ri. Hoji bo'lish shunchaki Ka'baga tavofmi? Bu qanday tavof yoki soxta savobmi? Xudo oldida berar ekan qanday javobni? Bilmadim, kim deb atalar bu inson turi. Yaxshilarning yaxshi amalga hushi yo'qmi? Yoki oxiratidan shunchalar ko'ngli to'qmi? Hech ishi yo'q qorni och bilan qorni to'qni. Bilmadim, kim deb atalar bu inson turi. Haj qilsa bas, go'yoki nurga to'lar go'ri. Bilmadim, kim deb atalar bu inson turi. Tog'larda tulki qolmadi, o'rmonda bo'ri. Hammasi oramizda, bu gap to'ppa to'g'ri. Shaytonga ish qolmadi.